Hayotda shunday lahzalar bo'ladiki, inson o'zligi bilan yolg'iz qolishga majbur bo'ladi. Beixtiyor o'ziga o'zi savol beradi. Dunyoga nega keldim? Qayerga ketmoqdaman? Asl vazifam nima o'zi? Savollar tinimsiz ta'qib etaveradi. Atrofingga boq. Taqdirlar borki, o'z maqsadi yo'lida baxtni bo'ysundira olgan. Men adı Gafarov Bobomurod, hozirgi kunda 28 yoshdaman. Olmaliq shahar yo'l patrul xizmati katta inspektori lavozimida ishlayman. Xalqimga, vatanimga xizmat qilayotganimdan, foydam tegayotganidan faxrlanaman. Mirzavaliyev Suhrob, hozirda 22 yoshdaman. Sportning MMA turi bilan professional darajada shug'ullanaman. Bundan tashqari, murabbiylik faoliyatini ham olib boraman. Hozirda 60 ga yaqin shogirdlarim bor. Ularni to'g'ri yo'lga boshlayotganimdan faxrlanaman. Mening ismim Tolqin Muhammad Amin, men 19 yoshdaman va men Al-Aziz o'quv markazida IELTS instruktor lavozimida ishlayman. Men hozirda 100 taga yaqin o'quvchilarga dars beraman. Va ularning bo'sh vaqtlarini unumli o'tkazishga yordam beraman va men o'z kasbimdan juda ham qattiq faxrlanaman. Men Qo'chqoraliyev Azizbek, yoshim 22 da. Hozirgi kunda Yangiyo'l Starmetes klinikasida MRT laboranti lavozimida ish faoliyatimni olib boryapman. Xalqimga va vatanimga samarali xizmat ko'rsatayotganimdan faxrlanaman. Dunyoni o'zgartirishga urinma. Hayotingni o'zgartir xolos. Bunga sen ham qodirsan.